ait mesela manbalar bilamiz. Shunga o'xshagan aqidaga oid usul bunga bag'ishlangan manbalar, asarlar qaysilarni mesela tavsiya qilasiz? Xo'p. Usulni din ya'ni aqidaga oid usullarda biz masalan Maturidiy aqidasidamiz deganimiz sababi usulni Imom Maturidiylar qo'ygan. O'sha tavhid eng yaxshi manbalardan bittasi. Ta'vilotu ahli sunna eng yaxshi manbalardan bittasi. Bu ikkalasini muxtasar qilib jamlagan Abu Mu'in Nasafiyni Tabsiratul Adilla kitoblari juda ham kuchli manba. Lekin mana shu o'rinda bir narsaga men ko'p e'tibor qildim. U kitoblar o'z zamonasidagi odamlarning tili bilan yozilgan. Ya'ni ijtimoiy vaziyatdan kelib chiqib yozilgan. Ularni o'qisangiz, muxotobni ko'rmaysiz bugun. Masalan, Imom Maturidiy bir gapni gapiradilar-da, falonchi bunaqa dedi deydilar. U odam yo'q hozir. Shuning uchun bu kishining degan gapini tushuna olmaymiz. O'shani biz bugun qilishimiz kerak bo'lgan ishlardan bittasi. O'shani bugungi zamonamizdagi mavjud muxotoblarga muvofiq tarjimasini, suhbatini, maqolasini qilishimiz kerak. Ko'pchilik yig'ilganda yana anaqa qilayin, turkiyalik bir odam sizdan bor deydi shekilli, Imom Maturidiyni ya'ni munozarasi, mulohazasini qilganda u kishi sodirul majlis bo'lib Imom Maturidiyga urg'u berdi. Taxminan bir soatcha suhbatda, bir soat suhbatda Imom Maturidiy aqliga urg'u bergan, aqlni qo'llab-quvvatlagan, aql to'g'risida undoq degan, aql to'g'risida bundoq degan deb suhbat o'tdi. Keyin men savol berishda savol berdim. Savolki taklif ma'nosidagi savol. Chunki maydonda Imom Maturidiyni aqliga urg'u berganligini inkor qiladigan odam yo'q hozir. Lekin Imom Maturidiyga tosh otayotganlar aqlni birinchi planga qo'ygan odamlar emas bugun. Ular Imom Maturidiyning aqliga urg'u berish jabhasini qabul qilmaydi. Shundoq ekan, biz Imom Maturidiy falon yil tug'ilganlar, Samarqandda bo'lganlar, aqliga urg'u berganlar deb kitobining nomini sanashimizning foydasi yo'q. Nima qilishimiz kerak? Imom Maturidiy aqliga birinchilardan bir urg'u bermagan. Imom Maturidiy naqliga urg'u bergan. Naqliga urg'u berar ekan, qarshisida turgan muxotob aqliy ma'noda naqlni noto'g'ri tushunsa, unga keyin aqliy usul bilan javob bergan. O'sha usullarni yig'ib, o'z davrida mu'tazilalarga raddiyasini birinchi planga chiqarilgan. Shuning uchun zohirda Imom Maturidiy aqlni naqldan ustun ko'radi degan tuhmatni tarqatishyapti. Usul mana, bitta usulni men misol keltiraman. Ya'ni Imom Maturidiyga ta'na qilayotganlar gaplarida kelishib olishmagan. O'zlarini o'zlari inkor qiladi. Masalan, Imom Maturidiy aqlni naqldan ustun qo'yadi degan tuhmatni qilishadi-da, bo'ldi, shu bilan mu'tazilalarning jamoasiga tiqib olishadi. Ozgina tursangiz, Imom Maturidiy deydi, ohotni hujjat deb bilmaydi deydi. Bu ikkala gap bir-biriga usulda zid gap. Qaraqasiga aqlni naqldan ustun ko'rgan odam ohotni hujjat deb bilmaydi. Qanaqasiga ohotni hujjat deb bilmaydi degani mutawatir dalil talab qiladi degani. Ya'ni naql mutawatir bo'lsin degani. Menga aqlni qo'y, ohotni qo'y, zonniyotni qo'y. Aqidada inkor qilsa kofir bo'ladigan boblarda menga mutawatir dalil keltirasan deydi. Mutawatir bo'lsang olaman uni deydi. Bu gap aqldan naqlni ustun qo'yishligiga dalil. Imom Maturidiy emas, butun ummat aqida masalasida mutawatir talab qiladi. Mutawatir talab qilish naqlni aqida masalasida ustun ko'rganligidan oxirat haqida, g'aybiyot haqida qanday qilib aql bilan topamiz? Mumkin emas. Shuning uchun taklif qildim men. Xo'p, aqliy mezon. Hozir mu'tazilalar chiqib kelsa, aqliy iste'moldan foydalanamiz. Imom Maturidiyning usulidan boshqa usul yo'q bizda. O'sha kishi asos bizga. Xo'p, foydalanamiz, lekin maydonda hozir mu'tazila emas. Hozir maydonda havorijlar bor. Hashaviylar bor. Jahmi mujassimalar bor. Ularga qarshi biz naql strukturasini qo'yishimiz kerak. Imom Maturidiyga aqidasizmi? Ha, u kishi naqlga suyangan. Ta'vilot ahli sunnada o'sha
Ya İblis, ma mena'aka an tasjuda lima khalaqtu biyaday oyatidagi biyadayni tafsirida hammaning fikrini keltirib İmam Maturidiy aytganki, Qur'on sabit qildimi? Sabit qilishimiz kerak degan. Mutazilaga ham, Mujassimaga ham aytgan, Qur'onda yaday deyaptimi? Yaday deyishimiz kerak degan. Naqlni ustun qo'ygan. Bugun dolzarb masala nima? Bizni kofir deyatgan jamoa, Allohga jism, makon isbot qilayotgan jamoa, Allohga taraf isbot qilayotgan jamoa. Ular bunga dalil orqali kelyapti. Va aytayaptiki, Maturidiylar aqlchilar, naqlni ustun bilmaydi deyapti. Biz mana shuni olib chiqishimiz kerak. Tavhidni boshida dahriylarga raddiya bor. Xudoni yo'q deganlarga. Ularga naql keltirmaydi. Nimaga? Ular naqlni qabul qilmaydi. Fakhrul Islom Imom Bazdavi aytadilarki, dahriylarga, ateistlarga Qur'on sunnatdan dalil keltirilmaydi deydi. Nimaga? Ular Qur'on sunnatni qabul qilmaydiki. Demak, o'sha manbalarni bugunga dolzarb masalada olib chiqish kerak. Men 8 ga yaqin kitobi tavhiddan go'yoki dars qildim. Orqada katta-katta ulamolar yordam berdi. Bu joyda ham bor o'sha ulamolardan ba'zilar maslahatlashib raddiya berdik. O'sha Imom Maturidiy aqidasi bilan Imom Buxoriy aqidasi o'rtasidagi farq degan darsni tarqatdi bir bola chiqib olib. Go'yoki o'rtasida farq bor. Farqni qanaqa qilib tarqatdi, qarang. İmam Buxoriy Allah'ın kudret sıfatını isbat kıldı. İsbat kılıgen de kitabı sünnetten isbat kıldı. Dedi de Allah'ın kudret sıfatıge delil deyip istihara namazını. Fe inneke takdiru ve la akdir hadisini keltirip ketken. İmam Buxoriy bab açıp şuna kakıp ketken. Şimdi İmam Maturidiy Allah'ın kudret sıfatını isbatlaştıkta mutezilelerge raddiye vererekken onların akli savalıge akli cevap verirken. Şu joyini kesib olib, tepada naqllarni olib tashayapti. Şu joyini kesib olib, İmam Buxoriyning qudratni isbot qilgan matniga muxolif qo'yib, mana ko'rdinglarmi o'rtadagi farqni? İmam Buxoriy salaf aqidada sizda bo'lgan, bular aqloniylar deyapti. Mana bu usulni qilib odamlarni aldadi. 6 ta dars qilgan, 6 ta. Darsni eshitsangiz, xulosalarining demakdan keyin hammasi o'ziniki. İslam ümmeti bu gapni gapirmagan. Bir jamoa chiqib olib shu gapni gapiryapti. O'zining fahmini bütün İslam ümmetinin imomlariga muxolif qo'yibdi. Keyin kitobi tavhidni olib, o'sha mana aqliga dalil degan İmom Maturidiyning gaplarini topib, uni yuqorisini topib, mana aslida qudratni Allohning sifatiga isbot qilganda mana bu naqlni keltirgan sallar buni kesib tashab, buni aytyapsan dedik. Xiyonatini ochdik. Matnga xiyonatni. Şahs kimligi muhim emas bizga. Dinimiz muhim. Ular mana shunaqa usul bilan İmom Maturidiyni, İmom Ash'ariyni, İmom Juvayniylarni adashganga chiqaryapti. Fakhriddin Roziyni Matalibul Aliya degan asari bor. Asosut Taqdis degan asari bor. Asosut Taqdisda İmom Fakhriddin Roziy qat'i matn qat'i bo'lishligi uchun 6 ta asos sabab keltirgan. Mana shu 6 ta sabab bo'lsagina matn mutawatir bo'ladi, qat'i bo'ladi degan. Qat'iyatlarga kiradi degan. Shuni shundoq kesib olishib, mana o'shanda 6-sida aqlni keltirgan. Mana ko'rdinglarmi, bular aqlga urg'u beradi. Birinchisi lafz arablardan bizga haqiqatda shu usulda kelganmi, buni isbotlashik kerak degan. Lafz va boshqa bir narsadan sanagan, mana shu 6 ta narsaga ko'ra keyin mutawatir bo'ladi. Bo'lmasa mutawatir bo'lmaydi deganda, bu gapni o'qib turib, haligi zamonamiz mujtahidi tumtaraq aytayaptiki, mana Fakhriddin Roziy deyapti. Nazdida mutawatir gap yo'q deyapti. Xulosa shu. Mana deb, demak deb aytayaptiki, mana Fakhriddin Roziyning mana shu matniga ko'ra, mana shu matniga ko'ra 6 tamı 8 tamı da hazır çarpıştırdım. Bunlar şu. Kore, bunlar aşariler nazdede mutavatır narsa yok. Kur'an'ın hemen ayeti zanni bunların nazdede. Kurdiler mi? Bunlar akidegi kitab-ı sünnetin delil kimiydi diye. Açtım ben. Oşa kitabını. Açıp oşa betini o 21. bette ganadı. 21'ini açsam yok. 21'de mukaddeme tükemegen. Bundan bildim ki, o Google'dan kıdırıp topgan o Fakhriddin Roziyni hatalarını.
koştu na içideki. 21. bette yok. O 121. bette turptu uşa gel. Taptım uşanı. 121'den yukarısı ki karasan 2 yoku 3 bet bana şu gapke hulasa var. Yukarıda kegen kegen gapırgen gapırgen kegen de keyin bana bu gapını keltirgen de davamı da gap var. Dişede degen gap var. Ben sadda rakıp ediyorum. Dişede Yunan faylasufları. Dişede Yunan faylasufları. Lekin aslı da mutavatır. Bana bu, bana bu, bana bu usulüge göre mutavatır bu arada. Addela ilul lafziye la yasugul istidlal biha fil kat'iyye. Bu lafziyen var. Addela ulul lafziye. Lafzi dalaletler. Lafzi dalaletler la yacuzul istidlal biha degen. Fil kat'iyye degen. Caiz bu miydi? Kat'i akidege dalil bu miydi? Deyip hulasa etken. Gapni xulosasi ular tanqid qilib Faxriddin Roziyga nisbat berayotgan gap aslida u Faxriddin Roziy tanqid qilgan gap bo'lib chiqdi. O'zi tanqid qilgan uni. Shunaqa gap bor, lekin bu tanqid qilgan. Imom Kavsariy, Zohid Kavsariy shuni ochib bergan. Aslan Faxriddin Roziy bu gapni tanqid qilganini ochib bergan. Va Faxriddin Roziy o'sha qat'iyatlar jumlasini sanaganda Qur'on sanadi mutawatir bo'lishligi, lafz qat'iy bo'lishligini talab qilgan. Va hadislar mutawatir bo'lishi, lafzi dalolati qat'iy bo'lishligini. Dalolat bilan adillani nima farqi bor? Ikkalasining maslari bitta. Adilla hujjat degani. Dalolat belgi degani. Agar ad-dalailul lafziyya bo'lsa nima bo'ladi? Lafzi amoratlar, lafzi dalolatlar degani bo'ladi. Ad-dalailul lafziyya deb arabcha o'qib, tagida tarjimada aytibdiki, lafzi dalillar aqidaga hujjat emas deydi, mana Faxriddin Roziy deyapti. Vaholanki, u dalailul lafziyya deyapti. Dalailul lafziyya degani lafzning bir necha amoratlari bor, belgilari bor. O'sha belgilar aqidaga hujjat bo'lmaydi. Lafzning dalolatlari faqat bitta narsaga ishora qilgandagina, boshqa ehtimol bo'lmagandagina dalil olinadi uni. Dalil deyiladi uni. Bo'lmasa daloil deyiladi. Daloilun nubuvva degan Imom Suyutiyning kitoblari bor, to'g'rimi? Daloilun nubuvva. Nubuvvatning dalillarimi? Belgilari? Payg'ambarlikka qanaqa belgi bo'lgan? Ahros payti qanaqa bo'lgan? Tush payti qanaqa bo'lgan? Bularni sanaganlar. Qarang, lafzlardagi o'yin, usuldagi adashlik, o'zining aqidasini to'g'irlash uchun har qanday o'zidan tepadagi imomga tuhmat qivorishlik natijasida islom ummatini o'rtasini bo'lishga urinishyapti. Demak, shu usul qoidalari aqida masalasida Imom Maturidiyni yaxshi o'rganishimiz kerak. Faqatgina o'rganish emas, menimcha tafsira tarjima qilindi bizda. Lekin o'qisangiz tushunmayapti odamlar. Biz uni bugungi zamonamizdagi muxotobga qarshi ko'rsatishimiz kerak. Sen şu gapni gapiryapsan, Imom Maturidiy bu gapni gapirdi deyishimiz kerak. Qarshisida muxotob bo'lsa tushunadi odam. Muxotob yo'q, u paytdagi uning qalbi yo'q. Bo'lmagandan keyin bugun tushunmaydi odamlar. Bugun kim bor? Paypoqiylar bor. Ularga qarshi usul bo'yicha, aqida bo'yicha to'g'ri masalani ko'rsatishimiz kerak. Odamlar bizning gapimizni eshitgandan keyin qarshidagi odamni ham gapini eshitib, "Ha, Maturidiy to'g'ri gapirgan ekan-ki" deya olish kerak. İmam Maturidiy Allah rahmet kısın, kıyan vazifesini bizge amanat kaldırdı. Bugünkü İmam Maturidiyler gelecekke onu yetkazışımız gerek. Eskirgen sarı cümle eskirip getirdi. Yani düşünmeydi adamlar. Bugünkü tilge uğurışımız gerek.